muhtaram yurtdaşlar. Ana fazilatli aylar, ulug' kunlarda turgan ekanmiz. Qalb kasalliklari Allohning rahmatidan benasib bo'ladigan yomon illatlar to'g'risida, til ofatlari to'g'risida ma'lumot berdik. Endi hozir qiladigan mavzuimizning mavzusi qalb kasalliklaridan yana bittasi. Allohning rahmatidan benasib bo'lib, jannatdan uzoqlashishimizga sabab bo'ladigan yomon bir dardlardan bittasi hasad ofatlari to'g'risida ma'lumot berishni maqsadga muvofiq deb topdik. Hasad bu ofat. Hasad deganda, muhtaram birodarlar, Alloh bir insonning martabasini ko'targan bo'lsa, kimga ilm berdi, kimga baxt berdi, kimga husn berdi, kimga boshqa bir ne'matlarni Alloh bisyor qildi. Xudo bergan ne'matni ko'rolmaslik, odamlarga adovat nazarida qarash, Xudo bergan ulug' bir ne'matni ko'rolmasdan yo'q bo'lishini orzu qilish, bu hasad ofatlardan bittasi ekan. Tarixga bir nazar soladigan bo'lsak, yer yuzida to'kilgan birinchi qonni zamirida nima yotibdi? Yer yuzida to'kilgan birinchi qonni sababi nima bo'ldi? Yer yuziga to'kilgan birinchi qonni zamirida ham hasad yotibdi. Odam alayhissalomning farzandlari, zurriyotlari, Qobil bilan Xobilni eslang. Alloh ikkalariga ham yaxshi bir ne'matni ato etdi. Qobil dehqonchilik ilmini yaxshi egalladi. Kichkina ukalari Xobil chorvachilik bilan mashg'ul bo'ldi. Ularni qilgan xizmatlarini, mahsulotlarini zakot sifatida eng yaxshilarini Alloh uchun qurbon qilishlik buyurildi. Shunda bu narsani eshitgan katta o'g'illari Qobil eringan holatda, mehnatni men qilsam, riyozatini men tortsam, u nima uchun yaxshisi Alloh uchun ihson bo'ladi degan bir xayolga borib, chirigan mevalarni tog'ni tepasiga olib kelib ihson qildi. Kichkina ukalari Xobil, Alloh shu ne'matni ato etdi, yo'qdan bor qildi. Mana shu narsani bizga yuqtirdi. Xudo berganni eng yaxshisini Alloh uchun qurbonlik qilaman deb, chorva mahsulotlardan eng yaxshi qo'yni so'yib, Alloh yo'lida qurbon qildi. Ertasi kun borib qaralsa, ukalari Xobilni qurbonligi qabul etilgan, lekin akalari Qobilni qurbonligi qabul bo'lmagan. Qandoq qo'yilgan bo'lsa shunda turibdi. O'sha kundan akani qalbida ukaga nisbatan hasad paydo bo'ldi, adovat paydo bo'ldi. Otalarining huzurlariga kelib, Odam alayhissalomni oldilariga kelib, siz farzandlarni bir-biridan ajratasiz. Ukamiz Xobilni boshqacha ko'rasiz, uni haqqiga duo qilasiz. Mana uni ihsoni qabul bo'ldi, meniki qabul bo'lmadi degan gaplar gapirildi. Shayton vasvasa qilib turardi, o'ldir. O'ldir degan gap doimo Qobilni quloqini tegida shang'illab turardi. Ukalariga qo'l ko'targan paytlarda Xobil, siz bizni akamiz bo'lsangiz ham, yoshing katta bo'lsa ham, baquvat bo'lsang ham, lekin men sendan kuchliroqman. Jigarlik hamiyati yo'l qo'ymaydi, qo'l ko'tara olmayman, Xudodan qo'rqaman. Bu niyatingdan qayt. O'rtaga adovat solmagin degan gapni gapirdi. Lekin hali ham shayton tinchlik bermasdi. O'rtadagi adovat, hasad, ukani ihsonni qabul bo'lganligi akaga tinchlik bermasdi. Oyog'ini tegida yotgan tosh bilan Xobilni urib, qonga belab o'ldirdi. Shu tariqa yer yuzida birinchi qon to'kildi. Bu to'kilgan qonni zamirida ham hasad yotgan edi. Yusuf alayhissalomni bir eslang. O'zini akalaridan yomonlik ko'rganlari, quduqqa tashalishlari, qul bozorda qul bo'lib sotilganliklari, har xil g'iybatlarga, bo'xtonlarga nishon bo'lib, odamlarni tuhmatiga uchrab, zindonda bandi zindon bo'lib yotishlari, ota-onani visolidan,
jigarlardan yiroq bo'lib 40 yildan ortiq uzoqlashib umr guzaron qilganliklarini zamirida nima yotibdi? Buni ham zamirida hasad. O'zini jigarlari akalarini qilgan hasad tufayli boshlariga og'ir sinovlar tushdi. Oxir zamon payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni bir eslang. Payg'ambarimizning sifatlari Tavrotda ham boshqa ilohiy manbalarda ham keltirilgan edi. Ya'ni Quraysh qabilasidan, arab millatidan Muhammad ismli yigitni payg'ambar bo'lishni yahudiylar ham bilgan edilar. Lekin bilib turib payg'ambarimizga hasad qilishdi. U zotni diniga iymon keltirishmadi. Boshqa bir insonlardan ham, mushriklardan ham ko'p aziyatlar, ko'p yomonliklar bo'ldi. Buni ham zamirida hasad yotibdi. Endi Allohning kalomi Qur'on Fusilat surasining 34-chi oyatda marhamat qilinadiki, yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'la olmaydi. Yomonlikni yaxshilik bilan daf qiling. Yomon dushmaningizni yaxshilik bilan do'stingizga aylantiring degan ma'no kelib chiqadi. Hazrati Oysha onamiz rivoyat qiladilar. Men janob Rasululloh bilan birga o'tirgan edim. Shunda payg'ambarimiz marhamat qildilar: "Ey Hazrati Oysha, hozir bir odam eshikdan kirib keladi. Bu odam hasadchi odam, fosiq odam. Odamlarga yomonlik qilish qo'lidan keladigan inson", dedilar. Haqiqatan ham shu inson kirib keldi. Janob Rasululloh o'rnilaridan turib, tavozi ko'rsatib, to'rdan joy ko'rsatdilar. Hurmatini joyiga qo'yib kuzatvordilar. Endi Hazrati Oysha bir inson keladi. Ko'ynida kiri yo'q. Odamlarga adovati yo'q, faqat yaxshilikni ravo ko'radigan inson, dedilar. O'sha odam bir qancha daqiqadan keyin kirib keldi. Rasululloh o'rnilaridan turganlari yo'q, ortiqcha tavozi qilganlari yo'q. Bir chekkadan joy ko'rsatdilar, shu inson bir chekkadan turib ketdi. Men taajjub qilib savol qildim: "Ya Allohning rasuli, bir savolim bor. Birinchi odamni yomon inson deb ta'rif qilganingiz, hasadgo'y deganingiz, fosiq deganingiz. Odamlarga yomonlik qiladigan inson deganingiz. Lekin shu inson kirib kelganda o'rningizdan turib, to'rdan joy ko'rsatdingiz, hurmatini joyiga qo'yib yana kuzatib qo'ydingiz. Ikkinchi insonni yaxshi odam dedingiz. Odamlarga yomonligi yo'q dedingiz. Qalbida kiri yo'q dedingiz. Adovati yo'q dedingiz. Bu insonga ortiqcha bir tavozi bo'lgani yo'q, iltifot bo'lgani yo'q. Bir chekkadan joy ko'rsatdingiz, bir chekkadan turib ketdi. Buni nima hikmati bor?" Shunda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam: "Ey Hazrati Oysha, Allohning kalomini eslang. Ya'ni yomonlikni yaxshilik bilan daf qilgan oyatni eslang. Bu yomon odam edi. Dushmanimni yaxshilik bilan do'stimga aylantirdim. Yomonlikni yaxshilik bilan kesdim. Shuning uchun tavozi qildim, hurmatini joyiga qo'ydim. Yaxshi bir muomala qildim. Ikkinchi insonni yaxshi odam deb ta'rif qildim. O'rnimdan turganim yo'q. Nagaki uni qo'lidan yomonlik kelmaydi. Yuragi toza odam. Qalbi ko'ramas, fosiq emas. Odamlarga faqat yaxshilik qilgan inson. Ko'ynim to'q, bu insondan yomonlik yo'q. Ortiqcha harakat tavozi qilmadim. Bildim bu yaxshi inson. Bundan yomonlik kelmaydi", deb javob bergan ekanlar. Endi ulamolarimiz hasadni to'rga bo'lgan ekanlar. Hasadni birinchi turi Alloh bergan ne'matga e'tiroz qilishlik. Allohning bergan tasarrufiga e'tiroz qilishlik. Hayotga bir nazar qiladigan bo'lsak, hammamizni barobar qilgani yo'q. Birimizga dunyoni Alloh juda ham ko'p qilib berdi. Birimizga farzandni bisyor qildi, behisob farzand berdi. Birimizni tirnoqqa zor qildi. Birimizni sihatligimizni ziyoda qildi, birimizni dardman qildi. Barobar qilgani yo'q, hammamiz bir-birimizdan farq qilib turamiz, dunyoda ham, baxtda ham, boshqa jihatda ham. Xudoni bergan tasarrufiga e'tiroz qilishlik. Parvardigor, nimaga bunga behisob dunyo berding? Mani kambag'al qilding. Mani zor qilib qo'yding. Parvardigor, bu insonga behisob farzand berding, tirnoqqa mani zor qilding. Buni baland qilding, mani past qilding. Buni aziz qilding, mani xor qilding. Deyish Allohning tasarrufiga e'tiroz bildirishlik.
Xudo xohlabdi. Xayrihi va sharrihi minalloh taolo. Yaxshilik ham Xudodan. Boyni badavlat qilib, saxovatini imtihon qiladi. Gadoni gado qilib, uni sabrli imtihon qiladi. Xudoni tasarrufiga e'tiroz bildirishga bandani haqqi yo'q. Alloh beribdi. Allohning o'zini berganiga shukr qilishlik, beribsan Parvardigor bizga ham bergin. Hasad qilmaslik. Bu hasadning birinchi turi. Hasadning ikkinchi turi Xudo bergan ne'matni yo'q bo'lishini orzu qiladiganlar. Birovni baxtsizligidan bahraman bo'ladiganlar, huzur qiladigan, xursand bo'ladigan insonlar bor. Bir odil podshoh o'tgan ekanlar. Zamonalari juda ham odil bo'lgan. Odamlarga yaxshilik qilgan ekanlar. Qo'llaridan kelgancha g'arib, g'uraba, faqir fuqarolarni dardi bilan yashagan ekanlar. Shunda ikkita hasadgo'y kirib keldi huzuriga. Nima shikoyatinglar bor? Qo'shnimizda ikkita sigiri bor. A yaxshi sigir bo'lsa, sizlarga ham nasiba, sut, qaymoq chiqadi. So'yilsa go'shtidan sizlarga nasiba beradi. Buni nimasi yomon? Bizda shu narsa yo'q. Mayli, agar sizlarda bo'lmasa, men farmon beraman. Hukumatni hisobidan sizlarga ikkitadan sigir beramiz. Sigir beras. Lekin uni yem xashagi bor, topishi o'zi imkoni og'ir bo'ladi. Adolatimni ko'ring, oxirigacha qilaman. Yem xashagini ham men o'zimni hisobimdan sizlarga beraman. Yem xashagini ham beras. Lekin qarashi o'zi bo'lmaydi. Adolatim oxirigacha bo'lsin, mana haqqimga duo qilinglar. Men savob qilib o'rgangan podshohman. Qariydigan cho'ponini ham qo'shib beraman. Sizlar birodan kam bo'lmaysizlar. Odamini ham beras, lekin qarashni o'zi bo'lmaydi degandan keyin podshohning jahli chiqqan ekan. Nimani xohlaysizlar? Sigir desanglar sigir bersam, xashak desanglar xashagini bersam, odamini ham bisyor qilib tursam, nima kerak sizlarga? Nimani xohlaysizlar? Nimadan rozi bo'lasizlar? O'sha qo'shnimizni sigirini tortib olib, o'zini bandi zindon qilib, xona vayron qilsang biz xursand bo'lamiz degan ekanlar. Hasadgo'y insonlarning shunday toifasi borki, Alloh bergan ne'matni yo'q bo'lib ketishini orzu qiladi. Birovni solgan imoratlari qaniydi yonib kulga aylansa. Birov bir amalidan ketsa, mansabidan ketsa, dunyosidan judo bo'lsa, farzandidan judo bo'lsa, shundan huzur topadigan, halovat topadigan insonlar bor. Ustingizga bir libos kiysangiz, qulluq bo'lsin degani tili aylanmaydi. Minib yurgan mashinangizga yangi balon qo'ysangiz, labi ko'karib ketadigan insonlar bor. Shunchalik ko'rolmaslik. Hasad juda ham bag'rini ezib qo'ygan insonlar. Qalbiga muhr bosib qo'ygan insonlar. Bu hasadgo'ylarning ikkinchi turi. Hasadning uchinchi turi bu fitriy hasad. Hammamizda bor. Xudodan berilgan hasad bu ko'zda bo'ladi. Yomon nazar bor narsa. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan sahobalar savol qilishdiki, "Yo Allohning rasuli, yomon nazar bormi? Ko'z bormi?" deganlarida payg'ambarimiz bor dedilar. Agar yomon nazar bilan ko'z insonga nazar qiladigan bo'lsa, tuyani qozonga tiqadi, odamni go'rga tiqadi deganlar. Xalqimizda bejizamiz yo'q, odamda tarixcha bor degan gap haqiqat. Nazar qilish, ko'z bilan odamlarga yomon ta'sir qilish bor. Shunday paytlarda mashaalloh, subhanalloh deng. Ko'zingiz odamga yomon ta'sir qilmasin. Odamlarni yomonlikka, dardga mubtalo qilmasin. Yaxshi bir nazar bilan qarang. Bu fitriy hasad hammamizda bor. Insonning ko'zida bo'ladigan hasad. Bezarar nazar qilishlik bu maqsadga muvofiq bo'lgan amal. Hasadning 4-chi turi bor. Hasadni bu 4-chi turi beziyon hasad. Ya'ni buni nomi havas deyiladi. Hasad o'zi harom, lekin ikki xil insonni ko'rganda yaxshi niyatda hasad qilsa bo'lar ekan. Birinchisi muhtaram birodarlar, Xudo bir bandaga boylik bergan, iymonli boy bo'lgan. Moli nisobga yetsa zakot beribdi. Eli yurtga qarayotdi, mahallalarni obodonchiligi. Qurilayotgan maktablarimiz, qurilayotgan bog'chalarimiz, masjid madrasalarimiz, kam ta'minlangan oilalarga berilayotgan yordamlarimiz, talabi ilmlarimizga qilib turgan xizmati,
qo'lidan kelgancha dunyosini halol yo'lga sarf qilib turgan iymonli boyni ko'rganda niyat qilsa bo'ladi, yaxshi niyatda hasad qilsa bo'ladi. Parvardigor, shu bandangni boy qilding, qo'lini baland qilding. Uch qinini menga ham bergin. Mana millatimga xizmat qiling, xalqimga xizmat qiling. Dunyoyim halol yo'llarga sarf bo'lsin, odamlar manfaat topsin. Halol boylardan bo'lay deb, meni ham davlatman qilgin deb, yaxshi niyatda hasad qilsa bo'ladi, iymonning boylarini ko'rganda. Ikkinchi hasad, muhtaram birodarlar, ahli ilmni ko'rganda. Ha din olimi bo'lsin, ha dunyo olimi bo'lsin. Dunyoni taraqqiyoti olimlarning ilmi bilan bo'lar ekan. Olimlarni ko'rganda, ilm ahlini ko'rganda, ilmi bilan kashfiyot qilib turgan, taraqqiyotga xizmat qilib turgan olimlarni ko'rganda havas bilan hasad qissa bo'lar ekan, Parvardigor, shu bandangi ilm berding, bilimi bilan xalq uchun, millat uchun xizmat qiladigan qilding, olim qilding. Shu ilmni uchqinini menga ham yuqtirgin, ozgina bir ilm bergin. Ilmim bilan xalqqa, ilmga, mahalla ko'yga, el yurtga bir manfaati yetadigan insonlarni qatorda qilgin deb, yaxshi niyatda hasad qilib, havas bilan qarash bu maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Endi hasad faqatgina insonlarning o'rtasida emas, mamlakatlar aro, davlatlar aro ham hasad bo'lar ekan. Bir yurtni taraqqiyotiga, uni ravnaqiga, obodonchiligiga hasad qiladigan insonlar, hasad qiladigan davlatlar, qo'lidan kelgancha yomonlik qilishga harakat qiladigan, buzg'unchilik qilishga harakat qiladigan, hasad go'ylarni yuboradigan, shu bilan shu yurtni taraqqiyotni bo'g'ishga harakat qiladigan toifalar ham bor ekan. Alloh rozi bo'lsin, bu narsani bekitmaymiz. Mamlakatimiz istiqlolga erishgandan buyog'iga, yurtimizni obod bo'lganligi, qancha-qancha odamlarimizning nomi toptalgan edi. Aziz avliyolarning qabrlari bir paytlar omborxonalarga, turli xil muassasalarga aylangan edi. Shunda aziz avliyolarning qabrlari obod bo'ldi. Nomi toptalgan, qatag'onga uchragan insonlarning nomlari qaytadan oqlandi. Shunda odamlar shahid bo'lgan joylar qaytadan obod bo'lgan bir davrlar bo'ldi. O'zingizlar guvoh bo'linglar, ertalab sahar tongda turganimizda o'zida yurtimizda qancha joylarda oshlar damlanadi. Qancha to'yxonalarimiz xalq bilan tirband. Dasturxon yozilib turibdi. Qaysi yurtda, qaysi mamlakatda ertalab odamlarni oldiga dasturxon yozib, osh berib, el yurtni siylab turib, himmat qilayotgan odamlarni ko'rvasizlarmi? Qancha mamlakatlarni borib ko'rib kelyapmiz. Qancha yurtlarni kezib kelyapmiz. Islom taraqqiy qilgan mamlakatlarni ham ko'rvatmiz. Boshiga musibat tushganda musibatinga dardman deb tobutni yelkasiga olgan millatni ko'rvasizlarmi? Qancha-qancha insonlar bor. Shundoq tinchligimiz, hayotimizni farovonligi, tinchlik uchun xizmat qilib turgan insonlar, rahbarlarni harakatini yo'q qilishga harakat qiladiganlar. Bu ma'murchilikni, obodonchilikni ko'rolmasdan hasad qiladigan insonlar. Har xil dinimizga yot bo'lgan oqimlarni ishga solish, o'zini farzandini o'ziga dushman qilib, o'zi o'sgan bog'ni payhon qilishga harakat qilayotgan kuchlar bor. Bu ham yomon hasad. Har bir narsani hisobi yaratganni dargohida muqarrar bo'ladi. Shuning uchun bandamiz Alloh aziz mukarram qilgan. Valaqad karramna bani odam. Aziz mukarram bo'lib dunyoga keldik. Azizlik bilan dunyodan ketaylik. Odamlarni ko'rganda havas qiladigan insonlardan bo'laylik. Hasad balosidan Xudo hammamizni o'zi panohida asrasin. Hasad qilmasdan havas qiladigan, yurtni yutug'idan, odamlarni yutug'idan xursand bo'ladigan, yaxshi amali bilan Allohni jannatiga noyib bo'ladigan mu'minlarni qatorida bo'lishni Alloh hammamizga nasib etsin. Yurtimiz, yurtimiz, elimiz tinchlik, barqarorlikda, eminlikda bo'lishligini Alloh nasib etib, kelasi Ramazon oylariga, ulug' kunlarga qatorimizdan xato bo'lmasdan yurtimizni, elimizni Alloh aziz qilsin, xor qilmasin, ustun qilsin, ostin qilmasin. Bu fazilatli suhbatlarimiz Allohni jannatda ham bardavom bo'lishni o'zi nasib etsin.